Bugun ushbu Greenleaf mahsulotini sizlarga обзор qilib ko'rsataman. Agar vannaylardan yokida rakovinalardan noxush hid keladigan bo'lsa yoki засор bo'layotgan bo'lsa, ushbu mahsulotimiz aynan siz uchun. Bu mahsulot xuddi shunaqa donachalar ko'rinishida bo'ladi, засор larni, noxush hidlarni oldini oladi. Bundan tashqari, barcha axlat va sochlarni eritib tashlash xususiyatiga ega. Hozir men sizlarga o'zimni vannamda обзор qilib ko'rsataman. Birinchi bo'lib крышка siga to'ldirib shu mahsulotimizdan sovolasizlar. Bundan keyin qaynab turgan suvni ham tayyorlab turasizlar. Quvuringlarga hammasini solib, ketidan qaynoq suvi quyib yuborasizlar. Bundan keyin taxminan 1-2 soat tegmay turasizlar. Suv ham quyilmasin. O'shanda hammasini o'tidi, tozalab tushadi. Va quvuringlardagi barcha noxush hidlar hamda засор lar birpasda yo'q bo'ladi. Sizlarga ham ishlatib ko'rishni tavsiya qilaman.